İman ismim Javlonbek. Target International School'da Sergeli filialda okuyman. 9 yıldan beri Toshkentda shu ota-onam meni okutish uchun ko'proq shu jamiyatga foydam tegish uchun yaxshi yetuk inson bo'lish uchun olib kelganman. Maktab almashtirish nima desa bo'ladi? Menga odat bo'lib qolganday bo'lganda, men o'zimga qulay muhit izladim faqat. Grant e'lon qilingandi Target maktabiga 20 ta grant, o'shandan bittasi menga nasib qilgan. İlim izlash maqsadida, ilimga erishish maqsadida Toshkentga kelgansan. Shunaqa. Target reklamasini birinchi ko'rdim Instagramda, keyin Target maktabiga o'qishga kirdim. Hammasi o'shandan boshlandi. Boshqacha fikrlash o'shanda boshlandi. Hamma atrofimdagi sinfdoshlar boshqacha, hammani orzusi Amerika, Yevropa, chet el umuman kelmasdi xayolimga-da. Faqat u orzu endi aylanish uchun, travel uchun deb o'ylardim. Pul bo'lsa boradi, bo'lmasa yo'q. Targetda bir yilim IELTS bilan o'tdi, ya'ni IELTS oldim, yetdi. Endi bir sir bo'la qolsam, qachon topshirsam, lekin registratsiya qilganman. Hozir bo'lsa ham qo'yamiz 10 yillik maqsad. Ertaga uyg'onaychi bir gap bo'ladi. Bunaqa maqsad qo'yilmaydi, bunaqangi yashashdan ma'no yo'q. Ekonomika bo'yicha bironta biznes ochish, endi ta'limdan ham tashqarida men ham raqobatchi bo'laman. Maqsadga qarab universitet. Maqsadga qarab. Lekin maqsadim shu ekonomika, ekonomika bo'yicha eng yaxshi universitetlarni listlarini o'zim uchun tuzib qo'yganman allaqachon. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Target xususiy maktabimizda Target tadqiqot loyihamiz davom etadi. Bugun chisloyimiz 18 iyul 2023 yilda o'tiribmiz. Demak, ushbu yilda o'tgan yilgi o'quv yilimizda 10 sinfda o'qigan o'quvchimiz isming Javlonbek. Javlonbek bilan bugun tadqiqotimizni olib boramiz. Qani Javlonbekda bugun o'tkaziladigan suhbatimiz 10 yildan keyin qanday o'z aksini beradi yoki qanaqa natijalarni beradi. Demak, eslatib o'taman, target tadqiqoti bu maqsadi nimalardan iborat? Hozir bugungi kundagi o'quvchining fikrlash doirasini o'rganib chiqamiz va 5 yildan keyin, 10 yildan keyin yana bir bor ushbu o'quvchini topib, suhbatlashishga harakat qilamiz va fikrlarni solishtiramiz. Hozirgi kunda fikrlash maqsadlari bor yoki yo'qligiga qarab, ertaga 5 yildan keyin, 10 yildan keyin ushbu o'quvchi qanaqa natijalarga erishyapti yoki erishdi. Buni tadqiqot ko'rinishida tahlil qilish maqsadida hoziroq biz suhbatlarni uyushtiryapmiz. Demak, target tadqiqot ko'rsatuvimizni kuzatib boring. Bu ko'rsatuvimizda barcha o'quvchilarni yoshligidanoq fikrlashini sizlarga namoyish qilib boramiz. Demak, suhbatni boshlaymiz. Qisqacha o'zingni tanishtirsang, qayerdansan, qachon maqsad qo'yishga boshlading va 1 yillik, 3 yillik maqsadlaring haqida qisqacha ma'lumot bersang. Xo'p, bilasizki, meni ismim Javlonbek. Target International School'da Sergeli filialda o'qiyman. Bu 10 sinfda tugatdim. 10 sinfda tugatdim-da, 11 sinfga o'taman. O'zim asli Sirdaryoliman. 2014 yil Toshkentga kelganman. Kelganimga ham 9 yil bo'ldi. Toshkentga 9 yildan beri Toshkentdasan. Nima qilib yursan 9 yildan? 9 yildan beri Toshkentda, shu ota-onam meni o'qitish uchun ko'proq shu jamiyatga foydam tegish uchun yaxshi yetuk inson bo'lish uchun olib kelganman. Yaxshi, 9 yil nima qilib yurding? Oddiy maktablarda o'qidingmi yoki xususiy maktablarda o'qib kelyapsan? Birinchi sinfimni men Sirdaryoda o'qiganman. Birinchi sinf Sirdaryoni ko'rdim, ikkinchi sinf Toshkentga keldim, birinchi Sergelidan boshladim. Birinchi kelganimda oddiy davlat maktablarida o'qidim. 7 sinfgacha bitta maktabda o'qidim, 7 sinfdan keyin yana o'zimni muhit yoqmadi menga, keyin maktabni almashtirdim unda ham. Maktab almashtirish nima desa bo'ladi? Menga odat bo'lib qolgandek bo'lganda. Demak, maktab almashtirish odat bo'lib qoldi. Demak, xususiy maktablar haqida gap ketyaptimi yoki oddiy mahalliy maktablar? Mahalliy maktablar haqida. 7 sinfgacha bitta maktab bo'lsa, 7 sinfdan keyin 8 sinfni boshqa maktabda o'qidim. Men o'zimga qulay muhit izladim faqat. Keyin 8 sinfni bitirganimdan keyin ham
atrofimdagi sinfdoshlar maktab muhiti yoqmadi, keyin yana almashtirdim bu yoqda maktab. Keyin oxiri 9-i bitirganimdan keyin 10-chi sinf yoz boshida, yozda o'quv yilini boshlanishdan oldin grant e'lon qilingandi target maktabiga 20 ta grant, o'shandan bittasi menga nasib qilgan. O'shanga keyin target 9 yil davomida Toshkentda e'tibor bering azizlar 9 yil davomida, demak, Sirdaryodan Toshkentga kelib, demak, ota-onang ham Toshkent kelganmi yoki ota-onang Sirdaryo qolganmi? Yo, ota-onam ham kelgan. Ota-onam birga kelgansizlar. Demak, 9 yil ilm izlash maqsadida, ilmga erishish maqsadida Toshkentga kelgansiz. Shunaqa. Yaxshi. Endi savol tug'iladi. 9 yilda nimalarga erishdingiz? Eng oxirgi 1 yilingda nimalarga erishding? 9 yil yurganimda, shu oddiy maktablarda yurganimda ko'proq menda Amerika orzusi bo'lmagan, boshqa chet el universitetlariga kirish maqsad bo'lmaganda, xo'p, target reklamasini birinchi ko'rdim Instagramda, keyin target maktabiga o'qishga kirdim. Hammasi o'shandan boshlandi. Boshqacha fikrlash o'shandan boshlandi. Eski maktablarimda o'qib yurgan paytlarim faqat shu matematik ingliz tili paytida ham qatnardim, chunki o'qishim kerak, O'zbekistondagi bironta universitetga grant asosida kirishim kerak. Chunki xayolimda faqat o'sha narsa aylanardi. Keyin targetga keldim. Hamma atrofimdagi sinfdoshlar boshqacha, hammani orzusi Amerika, Yevropa. Keyin menda ham o'zidan o'zi mana shu orzular paydo bo'la boshladi. Yaxshi, demak, chet elda nufuzli universitetlarda o'qish bu qanaqadir mushkul ish emasligini tushunib yetdilaringmi? O'zi xayolimda nima desa bo'ladi? Chet el umuman kelmasdi xayolimga-da. Faqat orzu endi aylanish uchun, travel uchun deb o'ylardim. Pul bo'lsa boradi, bo'lmasa yo'q. Lekin o'qish bo'yicha ham universitetdan grant yutib ham borsa, o'qisa u yoqda bo'lishi bu targetga kelganimdan keyin boshlandi. Yaxshi, endi tadqiqotimizni birinchi savol. Maqsading bormi? Shu 1 yillik, 3 yillik maqsad haqida qisqacha ma'lumot. Hozirda o'zimga 1 yillik maqsad qo'yib olganman. Xo'p, shu yil hozir targetda 1 yilim IELTS bilan o'tdi. Ya'ni IELTS oldim, yetdi. Keyin endi SAT ga tayyorlanaman. Xudo xolasa shu yil SAT ni olsam, shu maqsadlarimdan bittasi SAT bo'lib turibdi hozir. Keyin universitetlarga topshirish, eng yaxshi o'zimga yoqadigan ham ham nima desa bo'ladi, tabiat tomonidan joylashgan o'rni, ularni akademik tomonidan akademik jihatdan yaxshi universitetlarni o'zimga list qilib olganman. O'sha demak, bu 1 yillik maqsading. 1 yil ichida SAT olib, demak IELTS olib bo'lding, endi SAT ni olib universitetga topshirish, universitetga kirish. Bu 1 yillik maqsad. Bu 1 yillik maqsad. Endi 3 yillik maqsad. 3 yillik maqsad menimcha bu universitetga kirganimdan keyin u yoqda har xil bilasiz-ku, Amerikadagi nufuzli kompaniyalarga, masalan, Apple yoki Google kirmoqchi bo'lsa, ularga ko'proq internship qilganlar yoqadi. Universitetlarni nufuzi ham masu, ularga internship qilganlar yoqadi. Shuning uchun ham universitet davomida men internshiplar qilishga harakat qilaman. Demak, azizlar, internship degani bu amaliyot, ya'ni universitetda o'qib turib, o'zini sohasi bo'yicha o'sha universitetga biriktirilgan yoki o'sha hududdagi kompaniyalarga borib amaliyot o'tash, ya'ni ish o'rganish. Bu haqiqatan chet elda eng bir studentlar ichida mashhur bo'lgan loyiha. Agar studentlik paytida internship qilmasa, amaliyotga o'tmasa, ishga kirish masalasi juda ham qiyin bo'ladi. Chunki raqobat juda ham kuchli. O'shaning evaziga 4 yil universitetda o'qish jarayonida studentlar maksimal darajada internship qilishadi. Yaxshi, ana endi 3 yillik zo'r. Endi universitetni bitirding. Universitetni bitirgandan keyin o'zingni qanaqa urvingda ko'ryapsan? Ya'ni 5 yillik maqsading haqida so'raymoqchiman. Universitetni bitirgandan so'ng albatta Amerikadan birdaniga kelmoqchi emasman O'zbekistonga. U yoqda ozgina bironta yaxshi kompaniya u yoqga
To'g'ri ishchi bo'lish yaxshi emas, lekin u yerda ozgina ishlab, u yog'i muhitini o'rganib, u yerdan o'zimga tajriba orttirib, yetarli mablag' yig'ib, keyin O'zbekistonga qaytib kelish baribir. O'zbekistonga qaytib kelish baribir. Planda bor 5 endi 5 yil emas, 5 yildan keyin bo'ladi. 5 yildan keyingi plan. Demak, 5 yildan so'ng o'zingni Amerikada qaysidir kompaniyada ishlayotganingni his qilasan. Yaxshi. Ana endi maqsad qo'yishni eng bir sharti bor, juda ham qattiq sharti bor. Bu maqsadlar yozib qo'yilganmi? Maqsadlar yozib qo'yilgan. U alohida bloknot tutganman narsaga. Demak, maqsadlar uchun alohida bloknot tutilgan. Bloknotga yozib boryapsan. Yozganda qanchalik aniqlik darajasida yozyapsan? Masalan, SAT ni qachon olmoqchisan va necha olmoqchisan? SAT endi bu sir bo'la qolsin, qachon topshirsam, lekin registratsiya qilganman. Yo'q, endi tadqiqotda sir degan narsa bo'lmaydi. Qachonga registratsiya qilingan? 26-avgustga. 26-avgustga registratsiya qilingan. Necha kutyapsan? To'lasa 1450 lar atrofida. Yaxshi, 1400 dan yuqori natijalar kutyapsan. 1400 dan yuqori. Juda ham yaxshi. Ana endi 5 yillik maqsad ham yozib qo'yilganmi, ozmi ko'pmi bo'lsa ham? 5 yilda qanaqa turdagi kompaniyaga borib internship qilmoqchisan? Hatto bu shu joylar yozilganmi? Yo'q, bu narsa 1 yillik, lekin aniq detallarga qarab yozilgan, lekin 5 yil o'zi o'rtadagi period davr uzaygan sari detallashish kamayadi. Harakat qilamiz, harakat qilamiz. O'sha 5 yillik. Mana universitetni qaysi sohada o'qimoqchisan o'zi? Economics. Economics. Yaxshi, ekonomikasdan o'shanga doir bo'lgan kompaniyalarni izlanishni boshlash kerak. Ya'ni maqsad qo'yishni o'zining sharti shunday. Detalroq yozish kerak. Detalroq yozish kerak. Qancha ko'p yozamiz, maqsad shuncha aniqlashib boraveradi. Va maqsadga erishish yo'llari shuncha aniqlashib boraveradi. Yaxshi. Ana endi ko'pchilik kutmaydigan savol. 10 yillik maqsad bormi? 10 yillik. 10 yildan so'ng o'zingni qanisi urvinda ko'rasan? 10 yillikka hali o'zim xayol qilgan bo'lsam bo'lishi mumkin, orzu qilgan bo'lishi mumkin, lekin plan qilib bloknotimga, orzu maqsadlar daftariga hali yozmaganman. Ana, tochkani urdik. Tochkani urdik. Nozik nuqta. Demak, azizlar, ushbu videoni ertaga 10 yildan keyin ko'rmoqchimiz, lekin 10 yillik maqsad yo'q. 10 yillik emas, 5 yillik, 5 yildan oshiq maqsad bor. Endi 10 yilda nima o'sha aytganimda O'zbekistonga qaytib kelgan bo'lishim mumkin. Xo'p. Xo'p. Keling, mana shu tadqiqotni bekorga joriy qilmadik. Mana shu 10 yillikni hozir shu yerda shu butun siz bizni tomosha qilib turgan yoshlarga hozir bo'lsa ham qo'yamiz 10 yillik maqsad. Mana. Chunki odam harakatlanar ekan, oldida 10 yillik maqsad yo'q ekan, boyagi gapda bir gap bo'lar, o'quvaylikchi, yashovaylikchi bir gap bo'lar. Ertaga uyg'onaychi bir gap bo'lar. Bunaqa maqsad qo'yilmaydi, bunaqangi yashashdan ma'no yo'q. Demak, 10 yillikka hozir nuqta qo'yamiz, qani? Harakat qilaylikchi, 10 yillik maqsad tasavvur qilgin. Universitetni bitirgansan, 10 yil o'tgandan keyin Amerikada 4-5 yil maqsad qilding ishlashni. To'g'rimi? Xo'p, Amerikada aytdingki, bilimini olaman, tajribasini oldim. Pulini ham olganda O'zbekistonga qaytding. Demak, o'ylab ko'raylik, 10 yillarda nima qilayotgan bo'lasan? Juda qiyin. Biznes sohasini tanlashing mumkinmi? Biznes soha planda bor, chunki biznes qaysi sohada biznes qilmoqchisan? Ko'pincha ta'lim bo'lsa kerak. Ta'lim. Nima uchun? Chunki o'zimni boshimdan o'tgan shu har bitta kichkina kichkina emas, davlat maktablarida, oddiy maktablarda bolalar menga o'xshab masalan yuribdi. Men oldin yurgan. Hech qanaqa Amerika orzusi bo'lmagan. Ularga ko'proq o'sha Amerika haqida yoki o'zimmi, masalan, ekonomika yo'nalish, ekonomika bo'yicha bironta biznes och, endi ta'limdan ham tashqarida. Variantlar ko'p, lekin variantlarga aniq nuqta qo'ymaganmanda 10 yillikka. Masalan, hozir aytganimdek, ta'lim bo'lishi mumkin yoki ekonomika bironta shirkat ochib,
o'zim alohida servis xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yishim mumkin. Shunaqa narsa, lekin servis degani qanaqa servis? Avtomobillarga servis ko'rsatishmi yoki kanselyariyaga? Yo'q, xizmat ko'rsatish o'z sohasi bor. Ekonomika masalan, yaxshi-yaxshi ekonomistlarni o'zim atrofimda yig'ib, ko'proq kompaniyalarga ta'minlab berish. Demak, ishchilar yetishtirmoqchimisan? Yaxshi mutaxassislar tayyorlab? Yaxshi mutaxassislar tayyorlash. Unda universitetlarda nima ish qilaman? Endi men ham raqobatchi bo'laman. O'z universitetni maqsadi kadr yetishtirish. Qaysidir soha bo'yicha kadr yetishtirish. Sen aytyapsanki, o'sha ekonomistlar yetishtirmoqchiman. Iqtisodchilarni, yaxshilarni masalan. Xo'p, e'tibor beramiz azizlar. Demak, 10 yillik maqsad aniq emas. Deyarli aniq emas, deyarli. Demak, Javlonbek, ertaga 1 yildan so'ng sen bilan mana 11-chi sinfni bitirayotganingda xuddi shunday suhbatlashganimizda 10 yillik maqsad qanchalik aniq bo'ladi? Shu universitetlarga qabul qilinishim bilan xudo xolasa 10 yillik maqsad tuzib qo'yaman. Yoki universitetga qarab maqsad qo'yasanmi yoki maqsadga qarab universitet tanlaysanmi? Yo, maqsadga qarab universitet. Maqsadga qarab. Lekin maqsadim shu ekonomika, ekonomika bo'yicha eng yaxshi universitetlarni listlarini o'zim uchun tuzib qo'yganman allaqachon. Demak, yozib tayyor qilib qo'ygansiz. Demak, senda 1 yillik va 3 yillik maqsadlar bor. Qisman yozilgan. Aniqlik bor. Demak, 5 yillik bilan 10 yillikda hozir qiynalyapsan. Shunaqa, chunki o'z atrofimda hamma narsa SAT o'qish kerak, universitetlarga topshirish uchun extra curricular activity, o'z bilasiz, o'sha narsalarni to'g'irlashim kerak, achievementlarni. Shuning uchun 5-10 yillikka hali harakat qilib ko'rmadim-da. Mana shu suhbatimizdan so'ng o'ylaymanki, sen borib uje boshlaysan. 5 yillik, 10 yillik maqsadlarni yozishni boshlaysan. Yaxshi. Endi oxirgi savolimiz demak, millat uchun nima ishlar qilmoqchisan? Millat uchun albatta qancha ish qilsa ham kam bo'ladi, lekin qo'limdan kelguncha harakat qilaman, baribir O'zbekistonga qaytib kelib, o'zimni masalan o'sha 10 yillik plan ichida biznes qilish, ya'ni o'zimiz hozirgi nima desa bo'ladi, o'sha paytda o'smirlarga yordam berish ko'proq. Chunki o'smirim bo'lib o'zim his qildim nimalar bo'lishini. Endi men ham katta o'sha yoshga yetganimdan keyin, tajribani o'rganganimdan keyin O'zbekistondagi yoshlarga ham yordam berish, ko'proq yoshlarga yordam berish planda. Yaxshi, qanday qilib yordam berish? O'sha ta'lim bo'yicha yordam berish. Birinchi bepul o'qitishmi? Endi bepul o'qitish. Maktab ochishmi? Maktab bo'lishi mumkin. Maktab ochish yoki bironta educational center bo'lishi mumkin. Bu ham aniq emas. 10 yillikda shuncha aniq emas. Yo'q. Millat uchun nima qilmoqchisan deganda bu 1 yillikda ham bo'lishi mumkin. 3 yillikda ham bo'lishi mumkin. Masalan, hozir IELTS'dan yetding bor o'sha, to'g'rimi? Demak, senda ingliz tili ilmi bor. Bor. SAT o'qiyapsan. Senda demak, matematika, logika ilmlari shakllanyapti. Mana shu o'zingda erishgan yutuqlaringda, ya'ni ingliz tilidan bo'ladimi, matematikadanmi, logikadan bo'ladimi, shuni boshqalarga ulashishni boshlashing mumkinmi? Boshqalarga ulashish mumkin albatta, lekin millat uchun degan joyida mana shu nuqtadan boshlanadi. Demak, sen o'sha kimgadir o'rgangan ilmingni ulashishni boshlashing o'sha birinchi qadaming bo'ladi. Ya'ni o'zingni, millatingga, boshqa bir vatandoshlaringga yoki boyaga aytganingdek, davlat maktabida qanaqadir qiynalib yurgan, o'qiy olmay, o'zini o'rnini topa olmay yurgan o'quvchilarga qaysidir ma'noda turtki bo'lsang, ularni maqsad qo'yishiga, ularni o'sha ingliz tilida yoki matematikada bilim olishiga o'zingni hissangni qo'shadigan bo'lsang, mana millat uchun harakating boshlanadi. Shart emas, sen qachondir borib chet elda o'qib O'zbekistonga qaytib, o'shanda men millatga xizmat qilishni boshlayman. Yo'q, sen bugundan boshlashing mumkin. To'g'rimi? Demak, endi savolni boshqatdan beraman. Millat uchun nima qilmoqchisan? Millat uchun. Hozirda
Hozirdan necha yillik bo'lishi mumkin? Hozirdan. Hozirdan. Ertadan boshlab. Indindan boshlab. Menimcha bu boshlanib bo'lgan ekan-da siz aytganingizdan keyin hozir. Chunki atrofimdagilarga doim yordam beraman-da. Masalan, o'zim IELTS o'qiganimdan keyin boshqa sinflar ham, boshqa bizdan pastki sinflar ham IELTS-ga registratsiya qilishgan bolalar, o'shalarga yordam berish boshlangan. Ularda har xil 4 ta o'zingiz bilasiz, 4 ta skillda ko'pincha writingdan yordam beraman ularga. Demak, shu kungacha yordam berib kelyapsiz. Ha, yordam berib kelyapman. Yaxshi, Instagram accounting bormi? Bor. Bo'ldi. Hozir shu videoning tagiga Instagram accountni yozamiz. Demak, senga boshqa bir viloyatda yashab turgan yoki o'zingiz Sirdaryodanmi? Qiynalib o'qishga, Toshkentga kelishga imkoniyati yo'q o'quvchilar senga Instagramdan murojaat qilsa, sen onlayn bo'lsa ham qanaqadir yordam berishing mumkin? Da, bemalol. O'zingni ilmingni ulashishing mumkinmi? Ha, hech qachon yo'q demaganman lekin shu paytgacha. Chunki Telegramlarda ham juda aktivman. Masalan, Ibrat Camp yoki Skills Camp o'shalarga qatnashganman-da, ulardan ko'plab tanish orttirganman. U tanishlarim ham mendan yordam so'rab turishadi. O'shalarga yordam beraman. Bizni kuzatib turgan yoshlar mana hozir Instagram account ekranda chiqadi va Javlonbekdan bemalol IELTS haqida, ACT haqida demak ma'lumot so'rashingiz mumkin, to'g'rimi? İnşallah bu ne? Ha, bilmem. Bu oldu. Demek, azizler, Javlonbek bilen suhbatımız virül koyamız. Sababı, yani bir yıldan ki gün, yani üç aşağımız da olası Javlonbek bilen. Maktabda bitiriş arafası da, hani bugünkü bergen vadeleri, bugün koygen maksatları bir yıldan ki doğru keladı mı, yok mu? Geliştik mi? Da olası. Demek, Javlonbek, suhbat için minnettar mı? Sizge rahmet. Rahmat kattakon. Demek, keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha azizlar, keyingi suhbatdoshimizni kuting. Sog' bo'linglar. Rahmat, javob.